Xalqimiz azaldan har qarish yerning qadriga yetib, undan rizqu nasiba undiradi. Shu bois tomorqani xazinadek e'zozlaydi. Ayniqsa bugungi kunda uning qadri yanada oshmoqda. Zero kundalik ehtiyojga zarur bo'ladigan oziq-ovqatning aksariyati aynan shu bir parcha yerda yetishtiriladi. Shuning uchun yurtdoshlarimiz bugun o'z tomorqasiga mehr va e'tibor berib, undan unumli foydalanishga harakat qilishyapti. Mazkur yo'nalishdagi ishlar viloyatimizning barcha hududlarida ham keng ko'lamda davom etmoqda. Dono xalqimizda yerni boqsang, yer seni boqadi degan hikmat bor. Bu bejizga aytilmagan albatta. Zero yerga mehr bersangiz, u ham sizdan o'z muruvvatini ayamaydi. Buni Termiz tumanidagi yangi tashkil etilgan Termiz mahallasida istiqomat qiluvchi Shamsiddin G'ulomov juda yaxshi tushunadi. Shu bois tomorqasining bir qarish joyi yo'qki, bo'sh turgan bo'lsa. Eng e'tiborlisi, qahramonimiz 2019-yilda davlatimiz tomonidan ajratilgan har bir oila tadbirkor dasturi doirasida imtiyozli kredit olib, tomorqasining qariyb 4 sotix yer maydonida issiqxona tashkil etgan. 6-7 yil bo'ldi ko'chib kelganimizga. Faqat makka ekanmiz. Bir yilda 4 marta hosil olganmiz. Keyin 6 bo'shatgan. O'tgan yil sektor rahbari yordami bilan 30 million kredit chiqarib, issiqxona qildik. 1-2 yil, 3 yil oldin o'tgan yil ham yaxshi foydalanmaganmiz yerlardan. Sektor rahbarining tashabbusi bilan yordami bilan issiqxona qildik. Ichiga pomidor ekdik 1300 tup. Tupidan 5-6 kg hosil olish niyatimiz bor. Bu yerga qancha ishlov bersa, yer shuncha odamlar boqadi. Yerdan unumli foydalangan insonni daromadi yaxshi bo'ladi. Eng muhimi oila farovon bo'ladi, ishsizlikning oldi olinadi. Tomorqa daromad manbai, ammo tomorqadan hosil olish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Ona diyorimiz tuprog'i yelka terlatib ishlagan insondan esa o'z marhamatini ayamaydi. Bu fikrga mazkur mahallada istiqomat qilayotgan fuqarolarning xonadonlarida yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ko'rib ham yana bir bor amin bo'ldik. Oilalarning har qarich yerdan unumli foydalanayotganliklari kundek ravshan bo'lib turibdi. Tomorqa salomatligimizning beminnat himoyachisi. Ro'zg'orimiz, dasturxonimiz to'kinligi, rang-barangligi, farzandlarimizning nayinki jismoniy, balki aqliy barkamolligining garovi hamdir. Tumandagi Sabzipoya mahallasida yerga mehr berib, ulkan natijalarni qo'lga kiritayotgan fuqarolardan birining xonadonida ham bo'ldik. Xonadon a'zolari tomorqasida ikkita mo'jazgina issiqxona barpo etgan. Bittasida limon ko'chatlari parvarishlanayotgan bo'lsa, ikkinchisida bar avj rivojlanayotgan pomidor ko'chatlari kishining havasini keltiradi. Mo'jazgina maydonchaning bo'sh joyi yo'q. Turli ko'kat va ziravorlar, piyoz va kartoshka parvarishlanayapti. Xonadon egalarining yerga bo'lgan bunday e'tibori ko'pchilikka ibrat desak mubolag'a bo'lmaydi. Ro'zg'orimizda ishlatilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining aksariyati o'zimizning tomorqamizdan chiqadi. Bozorga borishga aslo hojat yo'q. Bo'sh vaqtimiz doimo tomorqada o'tadi. Mehnat qilgan odam baraka topadi deganlari rostligiga faoliyatimiz davomida amin bo'lyapmiz, deydi oilaning to'ng'ich farzandi Jo'rabek Qulmuhammedov biz bilan suhbatda. Mana bizning tomorqamiz 12 sotix. 4 sotixga limon qilganmiz. 3 sotixga pomidor bor. Bu yerlarga kartoshka, pomidor, bulg'or qalampiri, piyoz ekkanmiz. Mana yerga ishlov berib, har qarishdan unumli foydalanyapmiz. Hattoki mana limon oralariga ham ekilgan. Uyga nima mahsulot kerak bo'lsa, o'zimizdan chiqtiribdi. Ortganini bozorga, do'konga beryapmiz. Mana istixonamizga 1-yil limondan 500 kilo hosil oldik. Daromadi 5 million bo'lgandi. Mana bu yil 1.5 tonna oldik 3-chi yil. Daromadi 15 million bo'ldi. Oilada 5 kishi shu tomorqaga band hammamiz. Mana tomorqaga ishlagan sari odamning bahri dili ochiladi. Salomatlik uchun foydasi katta. Har bir xonadonda istixona bor. Bir-birimizdan tajriba almashib o'rganyapmiz. Dar haqiqat, tomorqa bandlikni ta'minlashda ham muhim o'rin tutadi. Qaysi sohada ishlamaylik, kim bo'lmaylik, hamisha bizni ona yer boqadi. Shunday ekan, undan mehrimizni, e'tiborimizni darig' tutmasligimiz kerak. Prezidentimiz tomonidan ham mazkur masalaga alohida e'tibor qaratilgani qoldi. Berilgan topshiriqlar ijrosi doirasida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholi bandligi va daromadlarini oshirish, koronavirus pandemiyasi keltirib chiqarayotgan inqirozga qarshi kurashish sharoitida eng avvalo aholi tomorqalaridan samarali foydalanish bo'yicha amaliy ishlar olib borilyapti. Ayni jihatlarni teran anglagan vohadoshlarimizdan biri tumanning Sabzipoya mahallasida yashovchi Odil O'rozovdir. U kishi ham qo'l kuchi bilan bunyod etgan mo'jazgina issiqxonasida kasalliklarga chidamli sara pomidor ko'chatlarini o'tkazgan bo'lib, ular ayni damda hosilga kirgan. Yetishtirilgan arzon va sifatli mahsulot ichki bozorlarga chiqarilyapti.
Bu esa yurtdoshlarimizning mazkur mahsulotga bo'lgan talab va ehtiyojini qondirishi barobarida narx-navoning barqaror bo'lishini ta'minlashda ham muhim ahamiyatga ega. Vohadoshimizning yerga bo'lgan mehr-muhabbati u kishini bir lahza bo'lmasin tomorqadan ayirmaydi. Mo'jazgina yer maydonida parvarishlanayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ham xonadon a'zolarining mirishkorligidan dalolat berib turibdi. Bizda 12 sotix yer bor, tomorqa yeri. Shundan 3 sotig'i issiqxona qurganmiz. Mana issiqxonani ko'rib turasizlar, qo'l kuchi bilan qurilgan. Oilamiz bilan shunda bandmiz mana. Vulqon pomidor navini ekkanmiz. Bu bizga juda mos iqlimimizga, kasalliklarga tez chalinmaydi. Hosilimiz yaxshi. Qadimdan donishmandlar yerni boqsang yer seni boqadi deb bejiz aytishmagan ekan. Mana yerga ishlab kam bo'lganimiz yo'q. Shuni orqasidan mana yaxshi daromadlar qilib to'ylar qilyapmiz, uylar, mashina olyapmiz. Bundan tashqari mana xo'jaligimizda chorva mollari bilan ham shug'ullanamiz. Mana chorva mollaridan sut, qatiq o'zimizga bepul. Go'sht mahsulotlari. Issiqxonamizga 1300 tup ko'cha tekkanmiz. Buni har bir tupidan 6-7 kilodan hosil olishdan ko'zlab turibmiz. Mazkur mahallada istiqomat qilayotgan oilalardan ko'pchiligining tomorqasida issiqxonalar mavjud bo'lib, ularda yil davomida 3 martagacha turli mahsulotlar yetishtirish mumkin. Eng muhimi, o'tgan yillar davomida davlatimiz tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlar asosida tumandagi mahallalarda issiqxonalar soni sezilarli darajada ortgan. Joriy yilda ham mazkur tashabbus qo'llab-quvvatlanmoqda. Shu bois mas'ullar tomonidan aholiga yerdan unumli foydalanish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilyapti. Bugungi kunda Termiz tumanida hozir 4-chi sektorda 5 ta mahalla mavjud bo'lib, shundan 259 gektar aholi tomorqa yer maydonlari mavjud. Shundan 177 gektar sabzavot ekinlari uchun, 10 gektar kartoshka ekinlari uchun, 15 gektar poliz mahsulotlari uchun, qolgani boshqa turdagi mahsulotlar ekish uchun mo'ljallangan. Surxondaryo iqlim juda issiq iqlim bo'lgani sababli kartoshka, keyin pomidor mahsulotlari bugungi kunda yetishtirilgan. Sektor hududida 200 dan ortiq bugungi kunda issiqxonalar mavjud. Ushbu issiqxonalarda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirilmoqda. Jumladan bitta pomidor mahsuloti bo'lsa, har kunlik o'zimiz ichki bozorlarda 4 tonagacha yaqin mahsulotlar yetkazib berilmoqda. Aholidan ma'lumotlar hammasi olinib, issiqxona qurilishi uchun amaliy yordam berilmoqda. Ha, tomorqa rizq nasiba, mo'may daromad manbai. Uning dasturxonimiz fayzu barakasi, aholi turmush farovonligi, yurt obodligini ta'minlashdagi o'rni beqiyos. Hamma gap tomorqadan oqlona foydalanishda. Shunday ekan, kaftdek yerni ham bo'sh qoldirmasdan ekin ekish, yer suv resurslaridan unumli foydalanish, pirovardida aholi bandligi hamda turmush farovonligini ta'minlashga mustahkam poydevor yaratish davrning talabi.